Mening ismim Azatbek. Men Data o'quv markazida veb dasturlash kursida o'qiyman. Bu kursga kelganimga men 2 oy bo'ldi. 2 oyning ichida ko'p narsalarni o'rgandim. Masalan, HTML, CSS, JavaScript. JavaScriptni endi o'rganib boshladik. Menga u yoqdi va men 2 oy ichida sayt yaratdim. Bu sayt kitob do'koni sayti va sizlarga hozirni ko'rsataman. Bu mening saytim. Bu kitob do'koni sayti. Bu saytni yaratish uchun menda 4 kun ketdi. 2 oy davomida birinchi tuzatgan saytim. Bu saytda ko'p kitoblar bor, olib o'qisangiz bo'ladi. Bu yerda kitoblarning bo'limlari bor. Masalan, yangi kitoblar mana juda qiziq. Kichkinalar uchun ham bor, kattalar uchun ham. Bu saytga yangi kitoblar, toza chiqqanlar tushadi. Bu saytni yaratish uchun 820 qator kod bor. Stillar esa 870 stil. Shuncha koddan menda birinchi saytim yaratildi. Bu saytga telefondan kirib ko'rsangizlar ham bo'ladi. Bu saytni men Bookly deb nomladim. Bu yerda xohlagan kitobni topishingiz mumkin. Bu hozircha meni birinchi uzatgan saytim. Hali men ko'p saytlarni uzataman va sizlarga ko'rsataman. Birinchi saytimdan ular sarroq bo'lishini xohlayman va kelajakdagi orzuim men veb programmist bo'lajakman. Bizni kuzatishga davom eting. Dataga omad.